assalomu alaykum domla siz gunohlarimga tavba qilmoqchiman menga yo'l ko'rsating deb yozishdi gunohlarga tavba qilish uchun bo'lgan harakat maqtovga loyiq harakat alloh subhanava taolo o'zini yaxshi ko'rgan bandalarini qalbini yumshatadi hazrati umar aytadilarki tavba qilgan odamlar bilan o'tiringlar ularni qalbi yumshoq bo'ladi deganlar qalbingizdagi bu yumshoqlik muborak bo'lsin avvalo tavbaga bo'lgan qadam maqtovga loyiq qadam alloh taoloni sizga nisbatan muhabbatiga dalolat bu tavbani ilk e, ko'rinishi e, albatta e, allohni tavhidiga iymon keltirib harakatni e, boshlash kerak namoz ibodat zikr allohni zikri va sizni tavbadan to'sishi mumkin bo'lgan ulfatlardan ajratishingiz kerak tavbadan to'sishi mumkin bo'lgan masalan ba'zi odamlarni e, ichadigan ulfatlari bor chekadigan ulfatlari bor ular bilan yurar ekan insonga tavba e, unsurlari qiyinlashib boradi uni oldini olish uchun avvalo shu asoslarga harakat qilish kerak tavba muborak bo'lsin bu e, ayniqsa shu kunlarda ko'proq duo qiling tavbaga ilk qadam qo'ygan insonning duosi ijobat qalbingizda nima bo'lsa so'rang alloh taolo hidoyat yo'llarini o'zi ko'rsatadi